Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov iste'foga chiqmoqchi, faqat bir sharti bor. Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov respublikada davom etayotgan noroziliklar ortida xalqqa murojaat qildi. U mamlakatda yangi parlament saylovlari o'tkazilishi va avvalgi hukumatni iste'foga chiqarish kerakligini aytgan. Jeenbekov ijrochi hokimiyat organlariga qonuniy rahbarlar tasdiqlanganidan keyin o'z lavozimini tark etishga tayyorligini ta'kidlab o'tgan. Men uchun hech qanday lavozim davlat yaxlitligi, xalq birdamligi va jamiyatning osoyishtaligidan ustun emas. Biz yuzaga kelgan vaziyatni imkon boricha tezroq qonuniy yo'lga qaytarishimiz lozim. Ijrochi hokimiyat organlariga qonuniy rahbarlar tasdiqlanib, mamlakat qonuniylik yo'liga turgach, men prezident lavozimidan ketishga tayyorman deb aytilgan Jeenbekov bayonotida. Jeenbekovning ta'kidlashicha yuzaga kelgan vaziyatda mamlakat kritik nuqtaga yetgan. U siyosiy inqirozdan chiqish uchun yuz berayotgan kadrlar o'zgarishiga qonuniy kuch berish kerakligini aytgan. Jeenbekov parlamentning tegishli qaroridan keyin hukumatni iste'foga chiqarish haqidagi farmonni imzolashga tayyorligini ma'lum qilgan. Bosh vazir va hukumat a'zolari tayinlanishiga qonuniylik berish uchun Jagarku kenesh qarori va prezident farmoni zarur. Men tegishli farmonlarni imzolashga tayyorman. Jagarku kenishdan qarorlarni kutib qolaman deya qo'shimcha qiladi Qirg'iziston prezidenti. Putin Tog'li Qorabog'dagi jangovar harakatlarni to'xtatishga chaqirib, Armaniston va Ozarbayjon tashqi ishlar vazirlik rahbarlarini Moskvaga muzokaralarga taklif qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Tog'li Qorabog'da jangovar harakatlarni to'xtatishga chaqirdi. Bu haqda Kreml sayti xabar berdi. Bayonotda aytilishicha, bungacha Putin Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan bilan bir necha marta telefon orqali muzokaralar olib borgan. Putin shuningdek Ozarbayjon va Armaniston tashqi ishlar vazirlarini 9 oktyabr kuni Moskvaga kelib, Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov vositachiligida maslahatlashuvlar o'tkazishga taklif qildi. Tog'li Qorabog'da keng qamrovli jangovar harakatlar 27 sentyabrdan buyon davom etmoqda. Bu mintaqadagi so'nggi 10 yillikda kuzatilgan eng jiddiy to'qnashuv bo'lmoqda. 8 oktyabr kuni Jenevada Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining Minsk guruhi hamraislari Rossiya, AQSh va Fransiya Tog'li Qorabog'dagi nizoni hal qilish bo'yicha muzokaralar o'tkazishni boshladi. Unda Ozarbayjon tashqi ishlar vazirligi rahbari Jayxun Bayramov ham qatnashdi. Krishtianu Ronalduning uyiga o'g'ri tushdi. Juventus hujumchisi Krishtianu Ronalduning Madeira orolidagi uyini noma'lum kimsalar tunab ketdi. Hodisa 7 oktyabr chorshanba kuni ertalab yuz bergan. O'g'irlangan buyumlar orasida o'yinchining dastxati tushirilgan Turin jamoasining futbolkasi ham bo'lgan. Uyda yana nimalar yo'qolgan haqida ma'lumot berilmagan. Mahalliy politsiya tergov harakatlarini boshlab yuborgan. Huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari jinoyatchi aniq tasvirlangan video kuzatuv kameralaridagi yozuvlarni o'rganib chiqdi. Ushbu ish bo'yicha hali hech kim hibsga olinmagan. Tramp terrorchilarning sherigimi? AQSh prezidentiga yangi ayblov qo'yildi. Michigan shtatining demokrat gubernatori Gretchen Whitmer prezident Donald Trampni AQShdagi ekstremistik harakatlarning homiysi deb atadi. Matbuot anjumani paytida u Tramp ekstremistik guruhlar harakatlarini rag'batlantirayotganini aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, Tramp mahalliy terrorchilar bilan uchrashadi va birodarlik qiladi. Shu bilan ularning harakatlarini qonuniylashtirmoqda. Bu esa uni ekstremistik harakatlarning sherigiga aylantiradi. Gubernator Trampning siyosatiga demokratik partiyadan prezidentlik nomzod Jo Baydenning dasturi bilan qarshi chiqdi. Bundan sal oldinroq shtatda shtat rahbariyatiga qarshi fitna uyushtirgan va Uitmerni o'g'irlashni rejalashtirgan 13 kishi hibsga olingan. Ularning 7tasi irqchilar guruhi bilan bog'liq. Hibsga olingan guruh a'zolari va ular bilan aloqador shaxslar 19 ta og'ir jinoyatda ayblanmoqda. Toshkent viloyatida hijob o'ragan va namozxon o'quvchilar ro'yxati tuzilayotgani tasdiqlandi. Internetda Toshkent tumanida hijob o'ragan va namozxon o'quvchilar ro'yxati tuzilayotgani mazmundagi xabarlar tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Unda o'qituvchilar to'ldirish kerak bo'lgan so'rovnomada maktabda o'qiydigan ro'molli qizlar, ularning ota-onalari, ism familiyalari, uy manzillari, ota-onalarining ish joyi haqida ma'lumot so'ralgani aytilgan. Mazkur xabarga Toshkent viloyat hokimligi matbuot xizmati oydinlik kiritdi. Haqiqatan ham tumanda o'rganish o'tkazilgani rost. Shu kunlarda aynan Toshkent tumanida ijtimoiy tarmoq orqali ekstremistlarning aldovlariga uchib, ular bilan aloqa bog'lab Suriyaga ketib, diniy ekstremistik oqimga qo'shilish taraddudida turgan o'quvchi qiz aniqlangan va huquq-tartibot idoralari tomonidan bu holatning oldi olingan.
Yaxshi bilamizki, bunday holatlar sodir bo'lganida nainki O'zbekiston, balki butun dunyoda ham tegishli huquq-tartibot idoralari o'sha muhit va hududni atroflicha o'rganib, shunday kayfiyatning vujudga kelishiga sabab bo'lgan obyektiv, subyektiv jihatlarni chuqur o'rganadi. Toshkent tumanida olib borilgan o'rganishlar ham aynan shu maqsaddagi profilaktik tadbir bo'lib, mavjud 31 maktabda maktab direktorining ma'naviy-ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari, maktab psixologi ishtirokida holat bo'yicha o'rganish o'tkazilgan. Ta'kidlaymizki, mazkur o'rganish aniq maqsadga yo'naltirilgan va bir martalik tadbir bo'lib, alohida bir hudud Toshkent tumani miqyosida o'tkazildi. Shuning uchun bu jarayonni mamlakatimizda diniy sohada olib borilayotgan erkinlik, ochiqlik siyosatiga, diniy bag'rikenglik tamoyillariga zid manzara deb baholash noto'g'ri xulosadir. Ota-bobolarimizdan qolgan naql bor: bolaning bo'sh vaqti dushmanning ish vaqti. Gap farzandlarimiz ularning hayotda to'g'ri yo'l tanlash haqida borar ekan, bunday mavzularda 7 o'lchab 1 kesishimiz, mulohaza yuritishda to'g'ri yo'lni aniqlab olishimiz muhimdir. Toshkent tumani hokimligi, tuman jamoatchiligi bu masalada ochiq muloqotga tayyor va axborot maydonidagi noravo yondashuv iymon e'tiqodli xalqimizning pokiza islomiy e'tiqodiga teginadigan bir tarzda e'lon qilingan materiallarni diqqat bilan kuzatib, munosabat bildirishda davom etadi, deyiladi rasmiy munosabatda. Volgograddagi 900 dan ko'proq o'zbekistonlik poyezdda vatanga jo'natildi. Rossiyaning shaharlaridan 900 dan ko'proq o'zbekistonlik poyezdda vatanga jo'natildi. Volga bo'yi temir yo'li vakilining ma'lum qilishicha, 8-oktyabr mahalliy vaqt bilan soat 21:57 da Volskiy Toshkent poyezdi bilan 938 nafar o'zbekistonlik vatanga jo'natilgan. Uning ta'kidlashicha, bu poyezd O'zbekiston fuqarolarini ushbu hududdan olib chiqishga mo'ljallangan 5-chi maxsus poyezd. Volskiydan hammasi bo'lib O'zbekistonga 4,5 ming kishi jo'nagan. Shuningdek, qolgan o'zbekistonliklarni vatanga jo'natish bo'yicha qo'shimcha poyezdlar belgilash masalasi ko'rib chiqilmoqda. Hozirda Volskiydagi musulmon madaniy o'qituv markazida O'zbekistonning 450 fuqarosi qolmoqda. Ular yegulik, yotoq bilan ta'minlangan. Hukumat, xayriya tashkilotlari hamda shunchaki befarq bo'lmagan odamlar yuzaga kelayotgan muammolarni hal qilishda yordam bermoqda, deb ma'lum qilgan Volgograd viloyati musulmonlar markaziy diniy boshqarmasi muftisi Abdulla Hoji. Avvalroq Samaradan yana 940 nafardan ziyod o'zbekistonlik poyezdda vatanga qaytgani ma'lum qilingan edi. Dog'istonda noma'lum raketa portlab ketdi. Dog'istonning Agul tumanida noma'lum raketa qulab tushdi va portladi. Huquqni muhofaza qilish idoralari parchalarni tekshirmoqda. Ommaviy axborot vositalari raketa janglar olib borilayotgan Tog'li Qorabog'dan kelgan bo'lishi mumkin deb taxmin qilyapti. Twitterda xabar berilishicha, raketa S-300 oilasining yer-havo raketasi ekanligi aniqlangan. Taxminlarga ko'ra, uni Ozarbayjonning S-300 PMU-2 komplekslari otib tashlagan bo'lishi mumkin. Jizzax Avto Skoda brendini taqdim etadi. Joriy yilning oktyabr oyida Jizzax Avto mas'uliyat cheklangan jamiyati Volkswagen konserniga tegishli Skoda brendini taqdim etadi. Bu haqda o'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati xabar berdi. Skoda ikki xil komplektatsiyada taqdim etiladi: 5 o'rindiqli Ambition va 7 o'rindiqli Style. Mahalliy bozor ushbu model sig'imi 2 litrlik, quvvati 180 ot kuchiga ega bo'lgan turbo dvigatel, 7 bosqichli robotlashtirilgan eng so'nggi avlod qutisi, to'liq uzatma va panorama lyuk bilan taqdim etiladi. Avtomobillarning narxlari hali e'lon qilinmagan. Dastlabki avtomobillarning yetkazib berilishi joriy yilning noyabr oyida amalga oshirilishi ko'zda tutilgan.